Jonim, ay afarmayna hammasiga qilash qo'yaman. Chiqsam bo'l, ketamiz. Bo'la hojim. Ha, gulni oldim. Ha, amallab mali bu gaplashdim men siz yo'g'aga. Bitta joyga boradi ikkalasi ham. Borsang bo'ldi mas. Alo. Bo'lan qo'rqinchli sanmisan? Yopdi men ketdim o'zi yanda kishet olarsan. Ha, gul. Jinnaroqmiz, ha, gul. Har safar olib kelmaydi. Tez siz borgan uyga. Qornim ochib ketdi. Xalqimizda ishonmagin do'stingga, somon tiqar postingga degan do'stga xiyonat haqida ajoyib naql mavjud. Zero, xulqi buzuqlar bilan do'stlashishning oxir oqibati pushaymonlikdir. Hamma qilgan ishlarimdan afsusdaman, o'rtoqlarim hammasi yaxshi bo'lib ketadi, hayoting o'zgaradi deb aytishganida, lekin hayotim o'sha balgariski, kartishka, tapishka, armaturi, omiqtiladan iborat bo'ldi. Qilgan ishlarimdan afsusdaman, kelajak yoshlarga bu yo'lga kirmasligidan so'rab qolgan bo'lardim. Xalqimizda toyligida tuyog'i singan ot ko'pkariga yaramas degan gap bor. Bu yoshligida yomon yo'llarga kirib, yomonlar bilan do'stlashib, noma'qul ishlar qilib, urushib, janjallashib, yoqalashib, biror joyini shikastlab olgan bola Murod. Ha. Mana ulug' qanaqasi yomon kuchli ya, improvizativ, improvizatsiya. Ha, yomon kuchli qoyillik. Короче, xato bo'lib qoladi buni bo'ldimda, shu oramizda azgina nedozrumeniya bo'lib qoldi. Nedozrumeniya. Nedozrumeniya. Ha, shunday. Nima qilasan o'zing? Nima bo'ldi? Tushmoqchi etsang nima qiladi? Tam sal effektiroq bo'lish kerak. Jentran nimasi yoqadi? Tushunmayman boru. Mana shu mashinasan Cobalt olama. Nima Spark olama? Cobalt yaxshi, o'ta smenniy mashinada. Nima mashina? Smenniy. Smenniy? Oilaviydi. Smenniy bo'ladi, smenniy. Ne to'g'ilasan pastdan. Yo, nesa shuni oilaviy. Yo, nuqul gapirsam, spravlyat ko'rasiz. Spravlyat bo'ladi. Doim qolib, nuqul shu nastrenamchi Spark chiqadi. Portit bo'ladi. Bo'ladi. Вот ты меня раз смешнил.